Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Imzo Akfa firmasi. Assalomu alaykum, uyimizda ko'rsatuvning kuzatuvchilari. Mana bugun muborak juma kunligida biz ijodiy guruhimiz bilan birgalikda yangi navqatga tashrif buyurdik va albatta yangi navqat aholisi uchun o'zgacha bir ijtimoiy savollar tayyorlab kelganmiz. Savollarimizga javob bergan ishtirokchilarimizni barchasini homiyimiz Imzo Akfa firmasi tomonidan tayyorlab qo'yilgan esdalik sovg'alarimiz bilan taqdirlaymiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Javob berish harakat qilib ko'rasizmi? Xo'p. Xudo xohlasa ikkita savolimiz shunday dunyoviy, ikkitasi islomiy bo'ladi. Birinchi savolimiz mashhur futbolchilardan ikkitasini aytib bering. Ronaldo. Yana? Messi. O'zimiz baxtin ko'kamanda Abdurayimov. Xo'p, endi yana bittasi Qirg'iziston prezidenti kim? Atambayev. Bilmayman. Jambek. Jambek, ha? Jambek, xo'p, yaxshi. Shirinboy Jambek. Ikkinchi savolimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyingi to'rtta xalifani aytib bera olasizmi? Yo'q, javob beraman. Javob beramizmi savolimizga? Yo'q. Hozir odashib ketdim. Nimayolar bo'lib bo'lsa, tayyormisizlar? Savollarimiz ichi boshqacha bo'ladi. Qisqasi mashhur bokschilardan ikkitasini aytib bering. Mike Tyson. Yana? Muhammad Ali. Muhammad Ali. Yaxshi. Xo'p. Futbolchilardan ikkitasini aytib bering. Ronaldo, Messi. Ronaldo, Messi. Endi Rossiyaning prezidenti kim? Vladimir Putin. Vladimir Putin. Uchinchi savolimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyingi to'rtta xalifani aytib olasizmi? Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, Umar ibn Xattob roziyallohu anhu, Usmon ibn Affon roziyallohu anhu va Ali ibn Abu Tolib roziyallohu anhu. Mashallah, juda ham chiroyli to'g'ri javob berdingiz. Endi oxirgi savol, 4-chi savolimiz buyuk muhaddislardan ikkitasini aytdik. Muhaddis. Muhaddis, yana hadis to'g'ri. Al-Buxoriy. Buyuk. Al-Buxoriy va Termiziy. Termiziy ham eng buyuk kitobi. Muslim. Sahih hadislar deb qo'ygan kim bo'ladi? Imom Muslim. Imom Muslim, ha? Imom Muslim. Mashallah. Savollarimiz hammasiga yaxshi javob berdingiz. Kebering kitobini beraylik ularni yutishdi. Mana yangi navqatdagi savol javoblarimizdan birinchi ishtirokchimiz o'z sovrinini qo'lga kiritdi. Homiyimiz Imzo Akfa firmasi tomonidan ushbu Marvarid va Marjonlar kitobini sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Ilmingiz yana ham ziyoda bo'lsin, ishtirok etganingiz uchun katta rahmat. Rahmat, ishlar yirboch. Rahmat. O'zingizning zamoningizdagi o'sha oldin yoshligingizdagilar ham bo'laveradi. Ikkita kuchli boksyordan aytib bering. Chet ellardan ham? Qaysingiz bo'lsa ham bokschilardan ikkita. Endi nima bor? Nigmatullin bo'lgan. Xo'p, yana? Ta'sirlar bo'lgan. Ta'sirlar bo'lgan, juda ham yaxshi. Futbol ko'rib turasizmi? Futbol ko'raman. Ikkita unda kuchli futbolchilardan ikkitasini aytib bering. Burungi futbolchilar. Pelli bor. Pele bor. Hozirgi Messilar bor, Muhammad Saloh bor. Mashalloh, yaxshi. Xo'p, endi 3-chi savolga o'taman aka. 3-chi savolimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyingi 4-ta xalifalikdan, o'sha 4-ta xalifani aytib bering. Xalifalardan birinchisi ketma-ketligini to'g'ri aytmasangiz ham bo'ladi. O'sha 4-tasini aytib bersangiz bo'ladi. Umar sollallohu alayhi vasallam nima? Umar roziyallohu undan keyin payg'ambarimiz qaynotasini otilmaydi o'shani kimlar ularni esda yo'qda hozircha bor o'ma Abu Bakr Siddiq o'zim nevara abu keldizmi bunaqa joyda Umar roziyallohu Bakir Siddiq bor, Umar roziyallohu bor. Hadislar payg'ambarimizdan keyin nimalar? Bakirlardan ham so'raymiz hozir. Aytay.
ikkita yordam qiling. Alloh hozir qilgancha biz javob qaytaramiz, Xudo xolasa. SSRda oxirgi birinchi sekretari kim bo'lgan? Oxirgi sekretarimi? Biz siyosatga aralashmaymiz, endi bilamiz u nima. Hozir Andropov bo'lsa kerak. SSRda oxirgisi Gorbachev bo'lgan. Mana endi to'g'ri. Undan eng oxirgi SSRda podshosi o'sha nima bo'lgan? KGBni boshlig'i nima edi? O'sha aytdimi hozir? Andropov. Unaqa savollar diniy sollallohu alayhi vasallamdan keyingi to'rtta xalifani aytib bering. Birinchisi Abu Bakr roziyallohu anhu, Umar roziyallohu anhu, Usmon roziyallohu, ilmlar darvozasi Ali roziyallohu anhu. Juda ham to'g'ri javob berdingiz. Xo'p, keyingisi buyuk muhaddislardan ikkitasini aytib bering. Hadisshunoslardanmi? Hadislardan hazrat Imom Buxoriy, xo'p, va Muslim. Muslim. Javobingizdan qoniqdik. Kitob bormi? Bermanglar, qani bermanglar. To'xtang, kitobni beraylik, to'xtang. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz ham barcha savollarimizga to'g'ri javob berdi. Ishtirok etganingiz uchun katta rahmat. Homiyimiz Imzo Akfa firmasi tomonidan mana shu kitobni esdalik sovg'a tariqasida qabul qilib qo'yasiz. Marvarid va Marjonlar sahih hadislar to'plami kitobi Imom al-Buxoriy va Muslimdan. Men ham ikki og'zim gapirmoqchiman. Men ham gapiraman. Bu yigitlardan avvalo mana shu yo'lga qadam qo'yishlar. Astodil bo'linglar, bu yo'lda sizlarni Alloh o'zi qo'llagan bo'lsin. Hech qachon charchamanglar. Bu eng katta mukofot. Dunyodagi eng ish, eng buyuk ish Allohning dinini tarqatish bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin sizga. Rahmat, sizga ham gapiraman. Bu duo qilib qo'yingiz, duo. Amin. Umrlaringiz uzoq, sizlarning ishlaringiz yaxshi. Nima maqsad tushunib, maqsadlar. Aytgan sizga rahmat. Hali bir-biringlar turtyapsizlar, mana buni qilib. Bilib-bilib javob beraveringlar, kelinglar. Bo'ladi. Bo'laveradimi aka? Ikkita mashhur bokschilarni aytinglarchi birinchi. Muhammad Ali bor. Xo'p, Mike Tyson. Mike Tyson. Endi bu aralash jangdanchi? Conor McGregor, Habib Nurmagomedov, ko'p ular. Messi. Shu savolimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyingi to'rtta xalifani aytasiz. Abu Bakr Siddiq, Umar roziyallohu anhu, Usmon roziyallohu anhu, Ali roziyallohu anhu. Buyuk muhaddislardan Imom Buxoriy, Imom Muslim. Javob berdinglar, tabriklaymiz, yaxshi. Sizlarga ham qo'shimcha savol berib ko'ray. Qur'oni Karimda yagona nomi zikr qilingan ayol Maryam onamiz. Demak, mana navbatdagi ishtirokchilarimiz ham savollarni hammasiga to'g'ri, to'liq javob berdilar. Qo'shimcha savolga ham to'g'ri javob berdilar. Albatta, ilmiylar yana ham ziyoda bo'lsin. Shu kitobni homiyimiz Imzo Akfa firmasi tomonidan qabul qilib qo'yasizlar. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat katta ishtirok etganingizlarga. So'roq javob qilyapmiz bugun, jicha boshqacharoq. Noananaviy yo'nalishda deb qo'yaymi? Birinchi savolimiz, to'rtta savolimiz bo'ladi. Javob bersanglar, Xudo xolasa yaxshi o'qiydigan kitoblarimiz bor, shuni beramiz. Birinchi savolimiz, taniqli futbolistlardan ikkitasini aytinglarchi. Futbolistlardan qanaqa, masalan, Real Madriddan bo'laradimi? Real Madriddan ikkitasi. Ronaldo. Yana kim? Real Madriddan? Yana nima? Mirjalol Qosimov. Yo'q. Bo'laradimi yana kim? Mirjalol Qosimov. Bokschilardan kuchlilaridan aytingchi ikkitasi. Muhammad Qodir Abdullayev. Xo'p, va ikkinchisi? Ikkinchisi hozirgi nimadan kim bor? Hozir ikkinchisini aytamiz, Hasanov Usmon. Xo'p, xo'p. Uchinchi savolga o'taraymi? Uchinchi savolimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyingi to'rtta xalifani aytib bera olasizmi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan to'rtta xalifasi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, Umar roziyallohu anhu, Usmon roziyallohu anhu. To'rtinchisi Ali roziyallohu anhu. Yaxshi javob berdingiz aka. Endi muhaddislardan ikkitasini aytib bering. Birinchisi Mavlari javob bermadim. Javob beramiz. Ishtirok etganingizga rahmat. Oxirgi savolni o'qib qoldingiz. O'qib o'rgan bo'lasizlar. Yo, bu hozir ikkitasi dunyoviy bo'ladi. Sport haqida so'rayman. Keling. O'zingizlarning zamoningizdagilar aytsanglar ham bo'laveradi. Mashhur ikkita bokschini atan aytinglar. Bizda Muhammad Ali bor edi. Yana? Ta'sir. Ya, biz endi biz aydaqariga boks o'ynaganmiz. Shu boshqa hech kim kelmayapti.
خب، مثلا فوتبال چلردن چی؟ عبدالرحیم بارده، کراسنیچسکی بارده ایک تسیه تر، بولد؟ بولد خب، این دیگه سوالمز پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم دن که اینگی توت تا خلیفه نایت بیرم یه بو ایسته یک من آیتسن چی؟ سیزن دین لسولیمز ایسته یک من رحمت یادم خب، برین سوالمز جوزی مورینیو کم؟ جوزی مورینیو بیمه خانم اسمی؟ خانم حسن باید دوستماتی کن؟ حسن بودید از دوستماتی باکسیور باکسیور مه؟ باکسیور خب یعنی فوتبول کوره اسمی؟ کم پیرم کم کوره اسمی؟ نمان کم کوره اسمی؟ این اسلام دین ده این اصلا کم پیرم بمسان اسلامی سوال را بیری اسلامی سوال را بیری بمسان اشه پیغمبر مسلو خلیفه سلم دن که این توت ده خلیفه سلام بیری ابوبکر صدیق رضی الله عنه، عمر رضی الله عنه، عثمان رضی الله عنه، علی رضی الله عنه. Keyingi savolimiz büyük muhaddislerden ikkitasini aytib. Büyük muhaddis. Büyük muhaddislerden ikkitasini aytib. İmam Buxoriy. İmam Termiziy. Termiziy Buxoriy shogirdi. Kimaga shunda Imom Muslim bilan Imom al-Buxoriy. To'g'rilab qo'ydingiz. Tabriklaymiz javoblariga to'g'ri javob berdingiz. Ha, demak mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berdi-ku. Ilmingiz yana ham ziyoda bo'lsin. Muhammadimiz Imzakva firmasi tomonidan qabul qilib qo'yamiz. Katta rahmat ishtirokingiz uchun. Aka, uzr suhbatingizni buzdik. Juma ayyomlar muborak bo'lsin. Salomatchiligingiz yaxshimi? Biz Hadiya TV ilmingizda ko'rsatamiz. Demak İslami savollar dedi ya ona da bo'lib qoldi. Sizga İslami savollar beraman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan keyingi to'rtta xalifani aytib bering. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, Umar, Ali, Usmon roziyallohu anhu. Yaxshi, keyingi savolimiz buyuk muhaddislardan ikkitasi. Imom Buxoriy Muslim. Imom Buxoriy Muslim. Qur'oni Karimda yagona nomi zikr qilingan ayol. Yagona. Qur'oni Karimda yagona nomi zikr qilingan ayol. Bitta ayol nomi zikr qilingan. Kim u? Maryam onamizmi? Maryam ona. Qabul qilaveringmi? To'g'ri javob berdingiz. Oxirgisi Qur'oni Karimda yagona nomi zikr qilingan sahoba. Sahoba. Kim? Yagona. Ko'p o'nta sahobani zikr qilingan, ko'p sahobalar zikr qilingan. Qur'on Karimda faqat bitta sahoba. Bitta sahoba. Faqat bitta. Umar. Farzandlar, Zayd ibn Horisami? Horisa. Qabul qilamiz, to'g'ri javob berdingiz. Mana qo'shimcha savollarimizga ham to'g'ri javob berganingiz uchun sizni tabriklaymiz. Mana homiyimiz Imzakva firmasi tomonidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. O'qib yana ham ilmingiz ziyoda bo'lsin. Ishtirok etganingiz uchun katta rahmat. Alloh razı olsun sizlardan. Xo'p aka. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan keyingi to'rtta xalifani aytib bering. Xulafoyi Rashidinlar. Abu Bakr Siddiq, Umar roziyallohu anhu, hozircha shular. Usmon. Usmon roziyallohu anhu. Va to'rtinchisi kim? Umayyonmi? Umar. Sasini to'rtinchisini javobini ololmaymiz shekilli. Aka, rahmat katta. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Imzo Akfa firmasi. Mana do'stlar, yangi navqatda ham so'roq savollarni o'tkizdik. Ko'plagan ishtirokchilar savollarimizga to'g'ri javob berdilar. Bundan biz bag'oyat xursandmiz. Hammalariga o'z sovg'alarini berdik. Homiyimiz Imzo Akfa firmasiga ham albatta minnatdorchilik bildirib o'tamiz. Ko'rsatuvimizni tayyorlashda yordam berayotgan barcha aka-uka, opa-singil hamma-hammalariga tashakkur etamiz. Va albatta ko'rsatuvimiz so'ngida ko'rsatuvimizni ko'rib bo'lgandan keyin albatta like tugmachasini bosishni unutmang, obuna tugmachasini ham bosing. Agar yaqinlaringiz hali bizga obuna bo'lmagan bo'lsa, ularga ham videolarimizni ulashing, ular ham obuna bo'lsin. Inshaalloh bilmaganlarini ko'rib o'rganadilar. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishgunimizcha xayr, o'zingizni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum va rahmatulloh.